Hammaga salom do'stlar, sizlar bilan yana men Roblox Zuz. Do'stlar, sizlar har xil yuzlarni, hayratomiy yuzlarni topishni tekinga hech qanaqa Robuxsiz olishni istaysizmi? Unda siz bu videoga like bosib, obuna bo'lishni unutmanglar va biz videoni boshlaymiz va obuna bo'ling hoziroq. Videoni biz keyinroq boshlaymiz. Obuna bo'ling. O'ngga chiqaringman, tezroq obuna bo'ling. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Men o'ylaymanki, sizlar obuna bo'lib qo'ydingiz. Demak, biz qanday qilib boshni o'rgataman? Qani, demak, biz mana bu o'yinga kira olamiz va biz sizlarda mana shu yangi o'yin chiqadi. Buning uchun bu o'yinni qanday topaman deb o'ylaysizlarmi? Afsuski, buni Robloxdan topa olmaysizlar. Buni faqat bitta yo'li bor. U uchun kanal like bosib obuna bo'lib qo'yinglar va kommentariyada obuna degan yozuvni qoldiring. Men o'sha o'yinni sizlarga yuboraman va sizlar shu o'yinni o'ynashingiz mumkin. Albatta like bosib qo'yishni unutmanglar va do'stlar diqqat bilan qaranglar. Sizlar mana bu yerga yaxshilab qarang. Mana shu nomni adash. Hop, endi boshlaymiz. Demak, biz o'yinga kirib olamiz. Like bosib obuna qo'yishni unutmanglar, agar sizlar ham tekinga yuzlarni olishni istasangiz kanalimga obuna bo'ling. Juda oson. Atiga barmog'ingiz bilan shunday qilib bosib qo'ysangiz bo'ldi. Va tamom. Do'stlar, men sizlarga va'da berganimdek qiziqroq videolar, qanaqa Robux olish, qiziqarli qo'rqinchli o'yinlar, qanaqa tekinga kiyim olish, skin olish, endi yuz olishni o'rgatyapman. Har xil noyob yuzdan olishni o'rgatyapman. Sizlar ham iltimos do'stlar obuna bo'lib qo'yinglar. Mana ko'rishingiz mumkin, obunachim 18 ta do'stlar, 100 ta bo'lishimiz kerak biz bir haftadan keyin. Давай do'stlar, like bosib obuna bo'lib qo'ying. Va mana bu o'yinga kira olasizlar do'stlar va bu o'yin sirli joylarni juda ko'p joylarni sirlarini Robloxda barcha yuzlarni mutlaqo bepul olish uchun men demak qizim mana bunday joy bo'ladi. Hop, mana bunday joy bo'ladi va mana shu yerni bosishimiz kerak bo'ladi. Mana shunda har xil biz bonuslarimiz bilan biz bularni olishimiz kerak. Chunki bizda ko'proq anaqa olishga keyin imkon bo'ladi va biz mana yerdagi plus tugmasiga e'tibor berishingizni so'rayman. Va mana bu yerda har xil biz anime tugmani olishimiz mumkin. Demak, mana bu, mana bu, mana bu. Qaranglar, biz avatarimga juda chiroyli ko'rinar ekan. Mana bu. Juda yaxshi ko'rinar ekan. Mana buni ham ko'rib turamiz. Ichigo. Mana bu ola, mana bu menga ko'proq yoqdi. Men shuni post deb olamiz. Hali biz unaqa ko'p olmaganimiz, mana shunaqalarni yig'aversangiz ko'proq olishingiz imkoniyatingiz bo'ladi. Mana. O la la la. Mana shuncha. Masalan, mana bu. Ha, shuni butunlay tekinga olishingiz mumkin. Xo'sh, buni sirini o'rgataman. Lekin bu sirni o'rgataman, lekin bu video qachonki 10,000 ta like yana qachon mana shu videodan 20 ta obunachi kelgandan so'ng Men mana shu videoni qanday qilib mana shunaqa avatarlarni tekinga olishni o'rgataman. Robux o'rniga, mana shu Robuxni o'rniga tekinga olishni o'rgataman. Mana buni bunday tekinga olishni o'rgataman. Masalan, mana bu bunday qilib ko'ramiz. Hop, mana hali sota olmadik. Buni sota olmadik, lekin sotib olsa ham bo'ladi. Lekin buni qanday qilib sotib olishni o'rgataman. Buning uchun sizlar like bosinglar va boya aytganimdek 20 mingta like mana shu videodan 20 ta obunachi, atigi 20 dona obunachi kelsa, men mana videoni keyingi qismini bo'laman. Qaranglar qanday chiroyli ko'rinyapti. Qiyinmi do'stlar? Voy. Shu do'stlar qiyinmi? Hayır. Do'stlar, shuni qiziqroq narsalarni bilishni xohlasangiz kanalga obuna bo'lib, like bosib qo'yishni unutmanglar. Hayır.